Mana, topdim. Mana radar kelyapti. Yi, radar emas ekan u. Mana shu Nexia 3 bor odamlarga hayron qolaman-da. Mana shu zavod nomerda o'zi qaysi joyda, qaysi detalni yonida turishini biladi. Shu tomonlama har hisobini olib qo'ygan. Ha, bizdagi shofyorlar hammasi nomerda xuddi ani radarlarga o'xshab pastga qo'yib olishadi, buferni pastiga. Shuni aytaman, hamma shopir ko'rganda tormozni bosadi ularni. Ichida "E, kallingni" deydi, bitta bitta yig'ilish shartmi sizlarga shunaqa so'kish eshitish? Mana Nexia uchun tiniq kelyapti, nomeri ham zo'r joylashgan. Shuni pastga qo'yib oladi ko'pchilik buferiga. Hayron qolaman. Endi yosh bolalar qiladimi buni desang, katta akalar ham o'tirgan bo'ladida. Mana yerda Nexia 3 kelyapti. Nomeri joyida mana, lekin orada chiqib qoladi shu nomer. Asosan 70% nomeri pastda bo'lsa kerak.